Metan haqida xalq kutgan ajoyib xushxabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu video rolikni ko'rishni istasangiz, bu video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosish orqali obuna bo'ling. Tezkor xushxabar. Bugundan boshlab barcha gaz zapravkalar 24 soat ish rejimiga o'tibdi. Gaz quymoqchi bo'lganlar shoshilmasdan sekin zapravkalarga borsanglar bo'laveradi. Xushxabarni barcha haydovchilarga yetkazib qo'yinglar deb yoziladi xabarda.